To'xtang, menga mashtal suv bering, chanqab ketdim. Mama suvingiz nechi pul? Ko'lami? 8 ming. Charchadim. Qachongacha shunaqa yashaymiz? Sizga tegib nima ko'rdim o'zi? Ozgina sabr qil, hali hammasi yaxshi bo'lib bitadi. Nima ahvol bu? Shahina, Nima? nima mama idish tovonni yuvib qo'ymagansan? Oyingizga yeb olib chiqib qo'yibdilar. Men ularni cho'rlarim emasman. Kerak bo'lsa o'zingizlar yuvib olinglar. Qizingizga sal qattiqroq gapirdim, yoshlik qilib hech kimga aytmasdan uydan ketib yuboribdi. Ha ketadi-de, erkak, kuyovmish. Bitta ishni evlab qotirib bajarmaganingizdan keyin. Xafa bo'lmayni, oyi. Turmushda hamma narsa bo'ladi. Tiq etsa ketaversa, hayot bo'larmidi? Chaqiring, olib ketaman. Menga qara. Sani uyingda och qolsa, eski tuski kiyimlarni kiyib yursa, men qizimman. Sen bilan kelajagini hech ko'rmayman. Mana 50 ming. Izlasiz kerak emas. Mana ko'ring. Uncha qolib ketdingiz, tanishingiz ekanmi? Yo'q, tanishim emas. Ro'sta, maydasi yo'q ekan. Ovqatlanishga boraylik, qo'lim ochib ketdi.